alaykum azizlar. Bu lavha bugün O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi Facebook'dagi rasmiy sahifasida e'lon qilingan. Unga prezident Mirziyoyev topshirig'iga binoan O'zbekiston fuqarolarini vatanga qaytarish uchun charter reys tashkil etish haqidagi yangilik yurtdoshlarimiz tomonidan katta quvonch bilan kutib olindi degan izoh yozilgan va unga Sheremetova aeroportidan diplomatlarimiz olgan video degan qisqagina izoh qoldirilgan. Kuni kecha O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining axborot xizmati O'zbekiston prezidentining xorijda qolayotgan O'zbekiston fuqarolarini vatanga qaytarish bo'yicha aviareyslar tashkillashtirishga ko'rsatma berganini ma'lum qilgan edi. Charter reyslar ro'yxatida 8 ta davlat bo'lib, eng ko'p sonli fuqarolari aeroportlarda qolayotgan Moskva uchun 2 ta reys belgilangan. Novosibirskdagi reys vaqti esa hali aniqlanmagan. O'zbekiston va Rossiya koronavirus xavfi tufayli chegaralarni yopdi. Bu esa mehnat muhojirlari uchun talay muammolarni keltirib chiqardi. Ularning eng asosiysi mamlakatlarga kirish chiqish masalasi bo'lib qolmoqda. MVD, ya'ni Rossiya Federatsiyasining Ichki ishlar vazirligi mehnat muhojirlar va umuman Rossiya Federatsiyasidagi chet davlat fuqarolari uchun hujjatlarini muddatini uzaytirish qarorini e'lon qildi. Bu albatta juda ham katta yengillik bo'ldi, chunki bu qarorgacha mehnat muhojirlari jumladan hujjatlarni qanday qilib uzaytirishadi, endi nima bo'ladi hujjatsiz bo'lishsa, keyingi navbatdagi 5-3 yil davomida Rossiya Federatsiyasiga taqiq bo'lib qoladi-ku. Shu kabi savollar bilan juda ham katta ko'p o'ylanishayotgandi. Ammo karantin muddati tugaguncha Rossiyada bo'lishni istamaydigan yoki turli sabablarga ko'ra vatanga qaytishga qaror qilgan o'zbekistonliklar yo'lga otlandi. Natijada aeroportlar va chegaralar atrofi yuzlab sarson o'zbekistonliklar bilan to'ldi. O'zbekiston hukumati vataniga qaytish istagida bo'lgan o'zbekistonliklar uchun charter reyslar yo'lga qo'yishini ma'lum qildi. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi Facebook'dagi rasmiy sahifasida va Telegram kanalida ma'lumotlar bera boshladi. Auditoriya katta emasligi bois ular e'lon qilayotgan xabar va ma'lumotlar ko'p sonli muhojirlarga yetib borayotgani yo'q. Yuzaga kelgan qiyin vaziyatda konsulliklar bilan bog'lana olmayotgan yuzlab mehnat muhojirlari maslahat olish uchun huquq faollari, huquq himoyachilari va jurnalistlarga murojaat qilishmoqda. Har kuni 15 martdan beri har kuni kamida 30 tadan telefon qo'ng'irog'i bo'lyapti. Hozir mehnat muhojirlarini eng ko'p qiziqtirayotgan narsa chegaralardagi vaziyat hisoblanadi. Ko'pincha mehnat muhojirlari endi O'zbekistonga kira olmaymizmi, endi Rossiyadan keta olmaymizmi degan savollarni berishyapti. Bundan tashqari O'zbekistonga ketish rejasini avvaldan tuzgan va hozirda sotib olgan bileti bilan O'zbekistonga keta olmayotgan mehnat muhojirlari ham bor. Ularni ham eng katta muammosi aynan shu O'zbekistonga ketib olish bo'lyapti. O'zbekistonning Moskvadagi va Novosibirskdagi konsulliklari vakillari ijtimoiy tarmoqlarda aeroportlardagi vaziyatlarni nazoratga olayotgani, o'zbekistonliklarning holidan xabar olayotgani, fuqarolarning manfaatlari uchun kerakli muzokaralar olib borayotganini bildirmoqda. Biroq berib borilayotgan xabarlar va ma'lumotlar Rossiyadagi o'zbekistonliklarning ma'lumot olishga bo'lgan ehtiyojini qondirar darajada emas. Moskvadagi yurist Botirjon Shermuhammad Rossiyadagi minglab mehnat muhojirlari qolaversa o'zbekistonliklar uchun axborot tanqisligi yuzaga kelganligini ta'kidladi va O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasini matbuot anjumani o'tkazishga chaqirdi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biz shu O'zbekiston Respublikasining Moskvadagi elchixonasiga murojaat qilmoqchi edik. Lekin bizga Rossiyadagi vatandoshlarimizdan juda ham ko'plab savollar kelyapti. Mana chegaralarning yopilganligi, shu koronavirus bilan bog'liq muammolar bo'yicha, undan tashqari kimlarning hujjat tugagan, patentining muddati tugagan, registratsiya muddati tugagan, bu bo'yicha juda ham ko'p mishmishlar paydo bo'lgan, ma'lumot yetishmasligi sabab mishmishlar, har xil asossiz gap-so'zlar ko'p. Odamlarda ba'zilarda sarosimani kuzatish mumkin. Ma'lumot yetishmasligi uchun o'sha charter reyslar qayerda qilinyapti, qayerga borish kerak, kimni biletdan reysdan qolgan, boshqa juda ham ko'p muammolar bor va to'g'risi bu savollarga javob berishga o'zimiz ham qiynalyapmiz, sababi bizda ham rasmiy ma'lumot oz. Rasmiy ma'lumot olish imkoni juda ham qiyin bo'lyapti. Mana O'zbekiston elchixonasi tomonidan operativ shtab tashkil qilganidan xabarimiz bor. U yerda telefonlar ko'rsatilgan, lekin tushunishim bo'yicha murojaatlarning juda ham ko'pligi sababli telefon qilib tushish qiyin bo'lyapti. Mana biz shu telefon qilib tusha olmadik. Mana bizni tanishlarimizdan telefon qilib tusha olmagan aytishmoqda. Shuning uchun mana oxirgi marta O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov tomonidan uyushtirilgan maxsus shunaqangi yig'ilishda u yerda matbuot vakillariga kerak bo'lsa bir kunda 3-4 martadan shunaqangi matbuot anjumanlari tashkil qilinishi, u yerga shu vakolatli davlat organlarining vakillari kelib savollarga javob berishlari haqida ta'kidlangan edi.
va Rossiyadagi millionlab, kamida mana 2 milliondan ortiq O'zbekiston fuqarosi bo'ladigan bo'lsa, millionlab fuqarolarimiz shu yerda qolganligi va ular savollar juda ham ko'pligini hisobga olib, biz iltimos qilardikki, shunaqa elchixona qoshida jurnalistlar uchun, ommaviy axborot vositalari uchun va blogerlar uchun maxsus bir matbuot anjuman tashkil qilinsa va u yerda bor yig'ilgan rasmiy ma'lumotlar berib borilsa yaxshi bo'lardi. Sababiki juda ham ma'lumot kam va ma'lumot kamligidan muammolar paydo bo'lyapti. Mana O'zbekiston biz kuzatib boryapmiz. Elchixonani ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarida, Telegram kanalida qo'ldan kelgancha ma'lumot berib borilyapti. Deylik, o'sha aeroportlarda O'zbekiston fuqarolariga oziq-ovqatlar olib borilganini ko'rdik. Yana boshqa ishlar ham qilinyapti. Lekin o'sha yerdagi sahifalarni auditoriyasi katta bo'lmaganligi uchun ko'pchilikdan xabar yo'q. Shunga iltimos qilardiki, agar shunaqangi matbuot anjumani qilinsa, barcha o'sha ommaviy vositalari, auditoriyasi katta blogerlar tomonidan bu narsa fuqarolarimizga yetib borsa, ancha-muncha sarosima, ortiqcha mish-mish, asossiz mish-mishlar oldirilgan bo'lardi va tushunishimiz bo'yicha elchixona vakillarini ham, xodimlarini ham ishlari ancha kamaygan bo'lardi. Buni hozirgi kunda shunaqangi vahimali, murakkab davrda shunaqangi yetarli ma'lumotlar bilan davlat organlariga yetkazib tursa, hammamizga yaxshi bo'ladi. Rahmat, salomat bo'linglar.